Er nima kerakligini eshitib olasiz o'shanda. Inshaalloh. Xotin nima kerakligini eshitib olasiz. Biz unaqa xalq bo'lmaganmiz. Biz millat unaqa millat emas bobolarimiz. Er kerak bo'lgan, liboy payt kerak bo'ladi qiyomat kunigacha. Shunaqangi bilimdonlar bilib ol. Xotin kerak qiyomat kunigacha erga xotin, xotinga er muhtoj bo'lib yashaydi. Biz xalqimiz zinodan tug'ilgan emas. Alhamdulillah shitta hozir 3000 ga yaqin odam turganmiz. Hammasini ota-onasi tayin. Hammasini ota-onasi adres aniq. Alhamdulillahi robbil alamin. Nagangi fikrlilar sal o'ylab gapiringlar. O'sha yerda o'tiribdi nechta ayol bilmayman 10 tami 20 tami 30 tami to'g'ri-to'g'ri deb tasdiqlab o'tiribdi. Men to'g'risini bilardim qanaqadir fikri buzuq shunaqangi ayol ham erkak ham bordir, qattadir bilmayman endi. Lekin xalqimiz ichi bunaqangi fikrli odam borligini men hatto xayolimga keltirmagan. Eshitib qo'rqib ketdim to'g'risi. Buni yoshlar ko'ryapti, bu yosh avlod ko'ryapti bugun. Bugun ta'lim, tarbiya, milliy qadriyat, diniy qadriyat haqida butun respublikamiz jon kuydirib turganda u kishim chiqib olib bilimdonlik qilyaptilar. Bugun yosh avlodni milliy qadriyatni ham, diniy qadriyatni ham bulg'ayaptilar. Shunaqalar. O'sha internetda fikr bildirayotgan yoki internetda bitta narsani zamps qilib qo'yayotgan ahmoq o'ylamaysanmi? Shu xalqimizga, millatimizga, yosh avlodga bu zarar bo'lsa-chi bu videoda? Maqsad qilmaysanmi birovga birov bilan qo'yishdan oldin? To'g'ri keladimi bu gap? Qanaqa bu? Buni yosh avlod ko'radi buni. Yoshlar ko'radi bu narsani. Ertotingni shuni fikr bilan fikrlanib bir yosh oila menga nima kerak uylanib, menga nima kerak turmushga chiqib do'yinay, ko'chada o'tlab yuraveradim hayvonga o'xshab. Hayvonlar shunaqa bo'ladi. To'g'ri kelganimda don olishib ketaveradi. Don sanasin. Rasululloh alayhissalom kerak deganlar bu narsani. Payg'ambarimiz alayhissalom kerak deganlar bu narsani. Alloh fankihu degan nikohlaninglar deganlar. Nikohlan, juftlan degan Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhissalom juftlanish meni sunnatim deganlar. Shunda xalq, millat buzilmaydi, aynimaydi. Shunda o'sha ota, o'sha ona nikohli tug'ilgan bolasi inay jon kuydiradi. Ertotingga nikohsiz tuqqan, ona nikohsiz tuqqan tug'ilgan bolaga kim ota-onalik qiladi? Kim jon kuydiradi uni? Ertaga nima bo'ladi bunaqa jamiyatimiz? Ey azizlar, bilmayman endi bu joyda nechta ayol, nechta erkak, nechta kim eshitadi bilmadimmi? Xalqimizni farovon hayotini, zo'r hayotini, qadriyatlarni qadrlab qo'yaylik. Nafangi har xil fikrlar bildirmaylik. Xuddi o'shnaqangi odamlar hayotga yengiltay qaraydigan, millatga yengiltay qaraydigan odamlardan sotqin chiqadi. Bunaqangi sotqin bo'lmaylik millatimizga, vatanimizga, dinimizga xoin bo'lmaylik unaqa. Xudo saqlasin. Xoin bo'lib bir narsaga erishgandan sodiq bo'lib ochimizdan yurganimiz yaxshi. Shuna bo'laylik. Sodiq bo'ling millatingizga, sodiq bo'ling vataningizga, sodiq bo'ling diningizga. Astagfirullah.